Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum, Bozor biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda konteyner mahsulotlari va albatta butun konteynerlar narxini yoritib beramiz. Ko'rib turibsizlar, juda ham katta bazaga yetib kelganmiz. Bu yerda 12 metrlik, 6 metrlik, 260, 290 konteynerlar ham arzon narxlarda sotishyapti va butun O'zbekiston bo'yicha kelishilgan narxlarda yetkazib berishyapti ekan. Manzil Toshkent, Sergeli, Xonoboddan bo'lyapti. Ekranda sotuvchi akalarimizning nomerlari bo'ladi. Lokatsiyasini Bozor va biznes Telegram kanaliga tashlab qo'yamiz, qadrdonlar. Xohlasalar uylarida turib заказ berishlari mumkin. Xohlasalar yaqin atrofda bo'lsa, kelib masalan ko'rib, ma'qul kelganini заказ berishlari mumkin. Videomizni boshlab bittadan laykni bosib, gruppalarga tanish bilishlarga jo'natib qo'ysalar, kimgadir foydasi tegib qolishi mumkin. Qani biz bo'lmasa boshladik. Hozir sotuvchi akamizdan to'liq ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Usta aka, Aka, yaxshimisiz? yaxshi keldingizmi? Rahmat, Tinchmisiz? Allohga shukr. O'zingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Charchamayapsiz. Rahmat. Ko'p yetirib olibsiz bu Ha, safar? Xudo Ha? xohlasa, Xudo xohlasa yaxshi. Xudo xohlasa O'zbekiston bo'yicha yetkazib berilyapti, Xudo aka? xohlasa. Gap yo'q. Birinchi o'rinda mana shu konteyner mahsulotlardan boshlaylik, keyin butun konteynerlarni tugatamiz. Bo'laveradi. Bo'laveradi, Bo'laveradi. aka. Xo'sh, polliqlarimiz aka. Aha, poldan aytib ketamiz, Xudo xohlasa. Pollarimiz laminat pollar, kvadrati 130 mingdan. 130 ming so'm. Ha, 50 mingdan boshlab, misol uchun maydaroq pollarimiz 50 mingdan 130 minggacha. 130 ming. 130 mingliklar qanaqa deganlarga laminat pollar. Mana bu laminatmi hozir? Aha, laminat pollar. Eng zo'ri 130 ming so'm mana shu laminatlar, ha? Aha. Mana bular ham laminat. Ha, buni ichida misol uchun laminat deganimiz ichidan zo'rini tanlab olaveradi 130 mingdan kvadrati. Ha, lekin buni ichida o'sha 100 mingligi, 130 mingliklari ham hozir bor. Ha, aralash qilib bolalar qo'yishib yuboribdi. O'shaning ichidan laminat pollarimiz zo'rini tanlab olishaveradi 130.